Kirgilidamiz. Kirgilida zavod yo'li, zavodni ko'rdilaring. Mana orqalaringda zavod yo'li bor. Ijaraga uzoq muddatga joy topib qo'yganman. Кислородный sexni orqasida 50 sotik joyimiz bor. 50 sotik joyimizni uzum bog'i bor, xo'p, molxonasi bor, angari bor, hamma yo'g'i bor. Shunday turishini 50 sotikda uzoq muddatga arendaga beriladi. Xohlasangiz ani uzum bog'ni shuni yig'ishtirib yuborsangiz ham bo'laverar ekan. O'rniga xohlagan narsangizni qilasiz. Ishlab chiqarishga uzluksiz qishin yozin gaz свет dan muammo yo'q. Mana кислородный sex eshigi bo'lsa, ayni bitta eshik ochib beradilar, кислородный sexni orqasida. Katta mashina, furalar bemalol kirib chiqadi. Ishlab chiqargani yoki sex qilgani bemalol. Xohlasangiz mol boqing, ferma qilib oling. Mana zavodni yo'li, ana shu yerdan shuni o'ng yursa So'rbuloq, bag'i mana zavod, Kirgili neft zavodi. Pastki raqamlar egalari telefon qilaverasizlar bemalol. Uzoq muddatga ijaraga joy so'rab yurganlarga jo'natib qo'yamiz. Asfalt bo'lgan ko'cha ekan, bemalol foydalansangiz, склад qilsangiz ham bo'ladi, ferma qilsangiz ham, ishlab chiqarsangiz ham. Xohlasangiz uzum bog'i qolsin, foydalaning. Bemalol telefon qilsanglar, sizlarga mana shunaqa uzoq muddatga ijara so'raganlarga jo'natib qo'yasizlar.